Anu bitta gap bor-ku, mashhur gap. Biz shu joyni topdik deydi-ku. Biz shu joyni topmadik-ku, lekin o'sha joyga keldik. Ya'ni Italiyadagi Colosseoga keldik. Taxminan 2 yoki 3 soatlik mashaqqatdan keyin Colosseo'ning ichiga kirdik. Eng qiziqarlisi tekinga kirdik. Sababi har oyi birinchi yakshanbasida Colosseo'ning ichiga kirish tekin ekan va boshqa qanaqadir kunlari ham bor ekan. Shunaqa o'zini maxsus bayram kunlarida ham kirish tekin ekan. Tushunishimiz bo'yicha bu yerda hozir o'sha ya'ni Colosseo'da gladiatorlar, ya'ni shu qullar urushadigan joy bo'lgan. Bu yerda mana bu yarmini primer qilib ko'rsatib qo'ygan. Pastida yana qullar bo'lgan. Ya'ni xohlagan joydan chiqazib, tepaga chiqazib yuborgan maydonga, shu yerda yana urushgan ekan.